6 metrli chuqur degani Gentradan ham katta degani. O'rtoqlar, bugun videoni dahshati bo'ladi. Bilasizlar, chuqurdan ham, полицейский dan ham, даже Arudan ham test drive qilib sizlarga ko'rsatganmiz, lekin bunaqasi bo'lmagan. 70 tezlikda undan ham battar yo'lida sizlarga test drive qilib усиленный ходовой ko'rsatib o'tamiz. Videoni oxirigacha kuzatamiz. Ketdik. Chuqurlarni cho'nqirligini o'lchaymiz. Yer sathi bilan salkam 40 bo'lyapti. 6 metrga 40 santimetr. Xullas, 6 metrli chuqur degani, bilasizlar, Gentradan ham katta degani. Faqat реальный test bo'ladi. Mana ko'rdinglar, Gentra avtomobilini qanaqa yo'llarda test qilyapmiz. Bundan ham battar yo'llar bo'lsa, lokatsiyasini kommentariyada yozib qoldiringlar. Servis xizmatlari bo'yicha yoki усиленный ходовой bo'yicha bemalol murojaat qilaverasizlar. Bundan ham qiziq videolar uchun bizga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa hammasi oldinda.